Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Samarqand shahar Pavarotda aksiyamiz davom etmoqda aziz do'stlar. 68, 71, 75, 81 kvadratlarimiz bor aziz do'stlar. Bunaqa narx hali hech qayerda yo'q. Birinchi blogimizda aziz do'stlar 75 kvadrat, u degani 3-4 oyda xudo xolasa tom yopiladi aziz do'stlar. 4-chi blogimiz xudo xolasa 1 yil, 1 oy, xullas keyingi yil yanvarda nasib bo'lsa bitadi 4-chi blogimiz. Unda ham 68 71 kvadratlar bor. Narxi 4-chi blogimiz 21500 aziz do'stlar. 1-chi blogimiz 75 kvadrat bitta qolgan aziz do'stlar. Uning narxi 22000. Shoshilinglar. Rasrochka masalasida gaplashishimiz ham mumkin, lekin bu narxda bo'lmaydi. O'zining narxida rasrochkada gaplashishimiz mumkin. 81 kvadratimiz ham bor aziz do'stlar. 81 kvadrat mana hammasi rasmi chiqib keldi. Mana boshida mana hozir ham 81 ni ham chiqaramiz, ko'ringlar. Shoshilinglar aziz do'stlar, bunaqa narx hech qayerda yo'q. Mana shuncha odam oldi, mana nima deydi? Qancha obunachilarimiz kelib olishdi. Shahriyor yordam qildi, ishdi. Qo'ldan kelgancha yordam qildim men. Kim olganlar bo'lsa kommentariyaga yozsin. Bunaqa variant aziz do'stlar faqat meni kanalimda, ya'niki Shahriyor Davronov kanalida bunaqa variantlar. Albatta like tugmasini bosib qolasizlar degan umiddaman. Kommentariya opsiyasi nomerimiz bor albatta. Srojni bog'lanishingiz mumkin. Bu sistemada faqat pul rol o'ynaydi. Lavz emas. Chunki men deganim, misol uchun klient keladi, men maslahat qilaman, o'qiman, buqlaman deydi, shu bilan to'kayguncha uje sotilib bo'lgan bo'ladi. Harakat qilganmiz doim musofirlarga yordam berishga, mana ko'pchilik biladi, men misol kanalimni kuzatib borayotgan insonlar hamma biladi. Kommentariyada nomerimiz bor, bog'lanishingiz, primoy bog'lana olmasangiz WhatsApp, Telegram hamma narsamiz bor, primoy bog'lanishingiz mumkin aziz do'stlar. Uzr so'rayman, chunki ko'p odamlar yozgan ekan, kecha ko'rdim telefonni, to'g'ri aytamiz, 3-4 ta telefonimiz bor. Qaysi biriga javob berishni odam bilmay qoladi ba'zan. Odam cheriz churkovda odam tushunyapsizlarmi? Bitta gap aytaman, mana shu ofisga kelasizlar deyman, siz kelishlaringiz kerak to'g'risida. Men primoy hammaga javob bera olmayman, to'g'rimi? Aytaman, ey, misol 1 soatdan keyin telefon qilaman deyman, yo yarim soatdan keyin telefon qilaman deyman, lekin esimdan chiqadi, chunki juda ko'p odam telefon qiladi menga, juda ko'p. Hatto administratorimizga ham bog'lanadi. Ular ham kerak bo'lsa joyi kelsa javob bera olmaydi to'g'risida. Bu maqtanish emas, yo'q emas, uzrni so'ramoqchiman sizlardan. Javob bermaganim uchun uzr so'rayman yana bir bor. Keyin menga telefon qilib, Shahriyor, necha foiz top berishingiz, necha foiz bo'ladi, unaqa bunaqa deb yozishyapti odam yoki telefon qilishyapti. Bizlar foiz olmaymiz, biz agentstva emasmiz, biz reklamchi, marketolog biz aziz do'stlar. Bizlarga kerak emas sizlarning pullaringiz. Mana shu 6-7 yillik faoliyatimizda mana Alloh guvoh, hech kimdan pul olmaganmiz. Mana shuncha pul ber, biz uy top berdik demaganmiz, i даже demaymiz ham. Bunaqa variant bizda yo'q. Qimmatidan chiqaradimi, u farqi yo'q, umuman olmaymiz. Umuman olmaymiz. Menga telefon qilib agentstvamisiz deyilmasin. Bizaniki marketolog, всё, bizaniki shu. Internet sohasi xullas, bizaniki proyektura, misol mana o'zimning firmam bor, proyekt yasaymiz, proyekt polni yasaymiz. Shunaqa yaqinda mana yangi firmani yo'lga qo'yapmiz, xudo xolasa sizlar ko'maklaringizda albatta. Uyni remont qilish, xudo xolasa nasib bo'lsa, uyni polni dokluchi remont qilib berishadi. Ustaga obet nima qilay, zavtrik nima qilay, ustaga material olib kelishim kerak, ustaga shurup, drell, gipsokardon, aboy olib kelishim kerak, undan narsa yo'q. Pulni to'laysiz, bo'ldi, всё, 20 kun, 1 oy ichida xudo xolasa kalitni polni pat ключ olasizlar, xudo xolasa nasib bo'lsa yevro remonti bilan albatta. Sizlar olib remont qilganingiz bilan bizlarni qilishimizda farqi bor. Nima farqi bor? Bizlar primoy optim olamiz. Hamma narsani optim olamiz. Turbasidan boshlab lampochka, LED, hamma narsasini xolas bizlar primoyga olamiz. Magazindan olmaymiz. Biz primoy skladdan shunaqa shartnoma qilyapmiz yaqinda. Bizga arzon tushadi. Stroy material arzon tushgandan keyin nima bo'ladi? Uyni remonti ham sifatli ham arzon bo'ladi. Xullas mana shu narsani yo'lga qo'yapmiz. Xudo xolasa inshaalloh ko'p xudo xolasa 10-15 kunda uje chiqaramiz. Videosini polni chiqaramiz. Qanday qay holda remont bo'ladi va qay holda nima bo'ladi? Umuman ustalarga ovqat qilinmaydi. Ovqat unaqa narsa bo'lmaydi. Mana shu yo'nalishni hozirda men yo'lga qo'ymoqchiman. Dalilma men Samarqandda, xudo xolasa Toshkentda ham qo'yamiz, nasib bo'lsa inshaalloh. Sizlarning duolaringizda va ko'maklaringizda aziz do'stlar. Remont masalasi bu birinchi o'rinda. Keyin sizlar uy olyapsizlarmi? 70 kvadrat, 80 kvadrat, 100 kvadrat, 54 kvadrat, 43 kvadrat, 20 kvadrat farqi yo'q. Sizlar uy sotib olyapsizlarmi? Planirovkasiga qarayapsiz. Uni ichi mamlaqa bo'lingan, mamlaqa bo'lingan deb o'zingizni siqiltirib o'tirmang. O'zimiz chiroyli qilib beramiz. Любой mana shu reklama qilayotgan uylar
polni ichini az o'zi sizlar xohlagandek bo'lib beramiz. Sizlar to'liq kvadratiga qarashlaringiz kerak. Misol uchun 70 kvadrat o'zi hisoblasangiz 3 xona qilish mumkin. 65 kvadrat 3 xona qilish mumkin. Oddiy misol aytayapman, misol. U planirovkaga qaramanglar. Men ko'p odamlarga e'tibor berdim, keladi planirovka qaraydi, "Ey, mana bu yerda sanuzel, mana bu yerda nima nimadir" deyishadi. Yo, unaqa emas, sizlar kvadraturasiga qaranglar. Kvadrat kattami bo'ldi, uni ichi xohlagan vaziyatda bo'lishi mumkin. Siz xohlagandek bo'lib berishi mumkin. U muammosiz. Umuman bizdan olayotganda aytmayapman, umuman borasizlar-ku, mana shahar bo'yicha aylanasizlar, kvartiralarni ko'rasizlar, bu necha xona, bu necha, bu necha. Aslan derazaga qaranglar, qanday ishda derazasi bor, skvoznoymi, glukhoymi, nimami ko'ringlar-da, ana shunga e'tibor berishlaringiz kerak. Bu birinchi xato aziz do'stlar. Maslahat go'ylaringiz ko'p, juda ham ko'p. Bu bunaqada uy olish qiyin masala, chunki bir insonni bilaman, bir yildan beri yuribdi uy olaman deb. 1 yil bo'ldi. U o'sha biz ko'rsatgan payti 4,5 million edi, hozir 7 million bo'lyapti. Men yana aytaman, bu narsaga g'animat desiz, olinglar har bir minutda kerak bo'lsa seriya hisobiga, armatura seriya hisobiga, sement hisobiga, hammasini hisobiga bu narsa chiqadi narxlar. To'g'ri tushuning aziz, men sizlarni o'ylab gapiryapman. Bu joydan novostroyka olib qo'yinglar aziz do'stlar, shoshilinglar. Bunaqa variant lishni men chiqarayotgan variant mana shuncha yildan beri hech kim chiqarmagan. Mana shundan maqtanishim mumkin, hech kim chiqarmagan. Xullas aziz do'stlar, kanalimizdan uzoqlashmanglar. Sizlar bilan Shahriyor Davronov bo'ldi. Ko'p gapirgan bo'lsam uzr, vaqtingizni olgan bo'lsam uzr. Nima savollar bo'lsa kommentariyaga yozasizlar. So'kinganlar polibon blokka kiradi, bu aniq, chunki men so'kinganlar insonlarni yomon ko'raman. Kim qanaqa tanqidiy gapingiz bo'lsa, marhamat kommentariyaga yozing. Xullas aziz do'stlar, kanalimizdan uzoqlashmang. Albatta like tugmasini bosib qolinglar. Kommentariyada nomerimiz bor. Ko'p gapirgan bo'lsam uzr, nima tanqidiy gaplaringiz bo'lsa albatta kommentariyga kutaman. Rahmat. Haterlar, sizlarga ham.